Bizning rayonimiz zo'r rayon, tarixli rayon, izli rayon. Albatta, rayonning tarixini ham aniq izin bergan kishi yozdi, uni butun xalq bir bo'lib yozadi. Ham aniq kishilar yozadi. Mana bizning Nail Qosimov shunday ishga so'zlari bor. Archa, donli qozon arti, qizullarim bilan dunyo xalqi, talantlı sen, ilham qanotli sen, bir o'zingda ko'pmi yulduz balqi degan. Ham biz buna bugün yulduzimiz ismida to'g'ri kelib keladi, Stella deb shunday adam tuğan kuni yildir. Aning yubileyini yildir. Stella Zakiyevna, bek zo'r rahmat sizga. Bo'lganingiz uchun. Va shunday bizni suyundirib yashaganingiz uchun. Albatta, mana bizning islom dinining 5 negizi bor. Hurmatli bolalarimiz, hurmatli o'qituvchilarimiz, hurmatli kelgan quloqlarimiz. Ham kishining de turmushida baxtli bo'lish uchun, xalqına xizmatlar uchun men 4-5 bag'anasi bo'lga tegish deb hisoblayman. Ulardan birisi o'zining tozaligi bo'lga tegish, ikkinchidan ruhiy boyligi bo'lga, ruhiy tozaligi bo'lga tegish. Ham shundan kelib chiqar semya baxti, ana ishida bo'lgan o'ng'ishlari ham albatta millat uchun kurashuv. Mana vatan degan so'z, vatanparvarlik degan so'z, u abstrakt понятие tugul, hurmatli bolalar. Ko'proq sizga bag'ishlab aytaman. Bugungi kunda bizga shunday butun dunyo bo'yicha bizga qarshilik bo'lgan zamonda vatan degan so'z abstrakt понятие tugul. Vatan o'lganda bo'lsa bir yerga beylanirga tegish. Mirasda Zakiyevni shunday kelib tiklarda o'zin topib giroy bo'lgan ekan, demak, g'odiy, tinch turmushda giroy bo'lib qolar. Demak, o'zingning xalqingga turmushingni berib, matbur etib yashab qolar. Albatta, vatan o'zining bolaların mana qushlarni ushirgan kabi havoga ushira, ham kuzatadi. Bu kishi nechta kerak o'zini tutar? Ushalurmi, qanotlari sinmasmi deb. Mana bizning Stella Zakiyevna ko'plardan mingan kishi, giroy ismini olib, shu o'zining qanotlari ostida minglagan bolalarni yeyib, ularning barchasini to'g'ri yo'l ko'rsatgan kishi. Stella Zakiyevna, bek zo'r rahmat sizga. Mana shunday aytib, o'zingizning semyangizning motorligi bilan, ishingizning motorligi bilan bizni suyundirib, ilni kunni suyundirib yashaganingiz uchun. Ham albatta kishining baxti ona kimga bo'lsa-da kerakligidan chaqiladi, hisoblamayman demaydi. Sizni bugun bunda chaqirib, bizga shunday deb butun o'g'limiz, butun bolalarimiz yig'ilib hurmatlilar ekan. Demak, siz bizga har vaqtda da kerak. Biz sizni hurmat etamiz, rayonimiz bilan, kinarimiz bilan, barliq yerliklarimiz bilan. Biz baxtli siz bo'lgan uchun. Esenlik, sog'lik, baxtda, shodlikda, boylikda, mo'llikda, tinchlikda, mana shu o'zingiz bilgan bilim, bilgan bolalarning iyiligini ko'rib, odoqlarning iyiligini ko'rib, motor etib uzun-uzun yillar elni kunni bizni suyundirib yashashga nasib bo'lsin. Biz sizni hurmat etamiz, tozalik, sog'lik, uzun umrlar sizga, yubileylarimiz bilan.